Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Toshkent shahridagi 6-sonli tug'ruqxona karantinga yopildi. Bugun bosh davlat sanitariya inspektori Nurmat Atabekov ishtirokida bo'lib o'tgan brifingda aytilishicha, Toshkent shahridagi 6-sonli tug'ruqxona karantinga yopilgan. Bemor bilan muloqotda bo'lgan bir kishida koronavirus aniqlandi. Shuning uchun tug'ruqxona majmuasi 14 kunga karantinga butunlay yopildi. Barcha bemorlar, tuqqan ayollar, bolalar va personal tibbiy kuzatuvga olinadi. 14 kunlik karantindan keyin tug'ruqxona personali mijozlari bolalar orasida koronavirus infeksiyasi yo'qligi aniqlansa, karantin bekor qilinadi. Azizlarim, o'zingizni ehtiyot qiling. Hammamizni Alloh o'z panohida saqlasin.